Bugun jarima maydoniga kimni tiqdim bilasanmi? Kimmi? Yulduz Usmonovani. Rostdan? To'yimizga borar ekan. Ha, Bobur aka, dadamiz bilan ko'rishmoqchilar. Bo'ldi, ko'rishaveramiz. Lekin taniyman-ku, rasmi yo'qmi? Bor. Shusan dadangmi? Komandir, hujjatimni bering, man shoshib Aka, turibman. bera olmayman, qoidani buzyapsiz aka. Menga otingiz nima edi? Bobur. Tohirjon. Bobur ismim aka. Xo'p, Bahodirjon, men Aka, qiziqchilik qilmang, qoidani buzyapsiz, qanaqa tushunmaydigan odamsiz. Iltimos sizdan. Iltimos qilmang, iltimos sizdan. Menga qarang. Nodirjon. Nodirjon. Aka, qiziqchilik qilmang, Bobur deyapman ismimni. Taqdir bu, taqdir. Bermaysizmi? Nana. Bering, baxtli qilaman qizingizni. Yo'q dedim. Tushundingmi? Ha, dada, berib yuboravering, baribir hech kim olmayapti-ku. Boshimga yostiq qilsam qilaman, lekin men bunga bermayman. Hech kingiz. To'g'ri tushunyapsiz. Hurmatli podpolkovnik chaqirtirgan ekansiz. Ma'zur keldingmi? Yana bir ichgan bor ekan. Olib bor jarima maydoniga. Xo'p bo'ladi. Qochay syomka qilmay, kim ichibdi qani ko'raylik. Voy, Sendan boshqa odam yo'qmi? Taqdir, taqdir. Ichib qo'ydingizmi? Yuring men bilan endi. Mantiq qayda bo'lardi? Yuring chiqalim bu yoqqa. Shuppa, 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 shuppa. Hozir dadajon ozgina sabr qiling. Oxun Avazovich kim? Dadamni срочно operatsiya qilish kerak ekan. Mana bular bo'ladilar. Alo, komandir. Taqdir bu, taqdir.